Shunaqa chiroyli, yorqin mebellarni olgingiz kelsa, arzon summada bu mebel o'ziga obuna bo'ling. Tanishlarga ulashib qo'ying. Original фабричный, toza Xitoy спальный garniturimiz. Shifonerga ahamiyat beramiz. 6 eshikli bo'ladi. Ikkita yonidagi avalni eshik orqaroqda bo'ladi. To'rtta eshik oldinga chiqqan bo'ladi. Состояние si juda go'zal, ranglari приятный. Mana shu katta chesterni har kun keyin ham so'raveradilar. Keyin bor chesteri. Xotirlayman, xudo xohlasa. Кровати bejirim. Двухспальный 2,20 ga 2,15 bo'ladi. Sababi ikkita qosh chiqqani hisobiga 2,20 bo'ladi. Lekin matras joylashmish o'sha 182 bo'ladi. Matrasi original ortoped XB materialdan заказ qildirganmiz. Ikkita tumbuchkasi bor. O'zini chiroyli trimo bilan pufigi ham bor. Состояние si bilasizlar, bu mebelimiz faqat e'tibor bilan yondashadigan haqiqiy mebelchi bolalar biza. 1250 dollarga berib yuboraman. Tanishlik ulash esdan chiqmasin. Bitta layk qizartirib qo'ying. Salomat bo'ling.